Barchaga assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Ko'rishlar mumkin, shuba ko'rpalarni juda ham ko'pchilik so'ragan. Bir kishiligidan olib kelib qo'ydik. Размер lari 1,5 ga 2 to'liq chiqadi, do'stlar, qadrdonlar. Uchtasini ochib, обзор qilib ko'rsatamiz, do'stlar. Narxlari kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariya plyus belgisini qoldiringlar. Yo'q, kommentariy yozgim kelmaydi deydiganlar, videoni oxirigacha ko'ramiz. Do'stlar, qaranglar. Mayda qovoq bo'ladi, ichiga metraj sintfon solinadi mana. Ichidagi sintfonni surilib turib ketmasligiga biz javob beramiz. Garantiya. Do'stlar, qadrdonlar, Suzana materialligidan ham bor. Ya qaranglar, do'stlar, mana вообще элегантный, уютный lardan bor. Do'stlar, qadrdonlar, qaranglar mana. Xo'p, размер lari to'liq, mana bitta paltar odamni ham ustini issiq tutadi. Shuba. Narxlari 135 ming so'm. Shahar ichida доставка xizmatlarini ishlayapti. Vodiy voha viloyatlariga ham chiqarib beriladi. E'tiborlar uchun rahmat. Biz sizlarni Yaproq va Yaproq filiallarida kutib qolamiz. Agar оптом kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz. Agar dona yoki доставка xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, direktga o'tamiz. Rahmat.